8-oktyabr kuni Toshkent shahridagi Inha universitetida 2022 o'quv yili bitiruvchilariga diplom topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Bitiruv marosimida ishtirok etish uchun Inha prezidenti professor Cho Myon-Vu boshchiligidagi Koreya Respublikasining Inha universiteti delegatsiyasi O'zbekistonga tashrif buyurdi. Yurtimizning axborot texnologiyalari sohasidagi yutuqlari bilan yaqindan tanishgan holda IT park hududini ko'zdan kechirishdi. Shundan so'ng Inha universiteti delegatsiyasi va Sherzod Shermatov boshchiligidagi AKT vazirligi bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida O'zbekiston va Koreya o'rtasida axborot texnologiyalari, elektron hukumat va oliy ta'lim sohasidagi hamkorlik yuzasidan fikr almashildi. Muzokaralardan so'ng vazirlik va delegatsiya vakillari taqdirlash marosimida ishtirok etishdi. Üniversite doğru, başlangıç flankede sizge katı yardım veren, lakin bir hakkı çok nasıl zikirle bağlı, çünkü o zikirle hareketten tıklar. Ve şöyle erişken bana turik bir okul dedi, dostli münasebetler bu hakkı. Kanı kadar buna dedi, dostlu hakkı dedi, şunları unutmayalım. Networking dedi, yani kendi çaylayıp şu networking saklamak var. Kopçilik katı kampanyalar, staffler bile programlısınız, studentlerine şu uzarak yapacağım, uzarak ortalardan çıktım, hazırlığım bana unicorn burada. Şuna kadar unicornların çıkışı, bu kadar nasıl kısın, sen hem de gelir şimdi. Ben de muhakkakette bir şeyden plak kalemem. And also, I would like to thank our guests from Inha University Korea, as well as the professors of IUT, with today's success, as we have discussed in the morning. In the beginning, we said, very high goals to make this university one of the best universities in Uzbekistan, and I think we did it. And this is only due to your inputs as well as due to all your efforts. And I would like to once again express my sincere gratitude to all the team of Inha University of Korea as well as the professors of IUT. Thank you. Eslatib o'tamiz, ushbu oliygoh bugungi kunga qadar axborot texnologiyalari va logistika yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar tayyorlashda O'zbekistondagi yetakchi universitetlardan biri hisoblanadi. Bugun mana Toshkent shahridagi Inha universitetida diplom berish marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirga Koreyadan, demak, Inha universiteti Koreyaning rektori, undan tashqari, demak, Koreya Respublikasi O'zbekistondagi muxtor elchisi, axborot texnologiya vaziri O'zbekistonni mana qatnashdi. Bunda ko'rishimiz mumkinki, 360 ga yaqin bitiruvchi bu yil bitirdi. Toshkent shahridagi Inha universiteti 8 yil avval tashkil topishiga qaramasdan shu kunga kelib, demak, Koreya Respublikasi bilan tashkil topgan universitetlarning soni 5 taga yetdi O'zbekistonda. Endi ko'rishimiz mumkinki, ta'limda, ayniqsa oliy ta'limda bo'layotgan islohotlarni bu universitetlarning soni salkam 100 ga yaqin ko'paygan. Bu kvotalar ham oshgani va eng muhimi Inhada hozir juda ham bir, demak, o'ziga xos anana yo'lga qo'yilgan. Bu birinchi navbatda axborot texnologiyasi bo'yicha sifatli kadr tayyorlanadi. Bunda talabalarimizni shu maxsus markazimiz bor, bu talabalarni qo'llab-quvvatlash markazi va karyera markazlari orqali 3-chi kursdan, demak, ish bilan to'liq ta'minlash bilan amalga oshiriladi. Undan tashqari talabalarimizni to'liq ingliz tilida, demak, ta'lim olishadi va mana hozir mana bugungi tadbirda Koreyadan, demak, Koreya ta'lim vazirligi tasdiqlagan va xalqaro tan olinadigan Koreya diplomlari taqdirlandi. Demak, ko'rishimiz mumkinki, nafaqat xalqaro darajada bilim beriladi, balki xalqaro darajada diplom ham topshiriladi. O'zbekiston hukumati tarafidan bu yili birinchi marta, demak, xalqaro va xorijiy universitetlarga davlat grantlari berilishi boshladi. Va eng ko'p grant, bu 100dan oshiq grant, bu Toshkent shahridagi Inha universitetiga berildi. Bunda ko'rishimiz mumkinki, mana O'zbekistondan bo'layotgan, demak, qo'llash, bu prezidentimizning mana shu qo'llashlaridan Koreya tarafdan ham, demak, o'zlarining hissasini qo'shish maqsadida va birgalashib yana rivojiga birga harakat qilish maqsadida mana shu kabi yangi narsani ochish yo'lga qo'yish rejada bor. Joriy yilda Toshkent shahridagi Inha universitetining kompyuter va dasturiy injiniering hamda biznes va logistika yo'nalishlari bo'yicha bakalavriat bosqichini 293 nafar talaba tamomladi.
IoT'nin Hangugez'e çöpbantı. Toshken şahridagi İnha Üniversitesi, Koreya'dan talim sahası boyunca birinci ekspert hesaplanadı. Otken 8 yıl davomida O'zbekiston jumladan vazirlik bizga katta yordam berdi. Koreya Respublikası talimga e'tibor bergan holda bugungi darajaga erishdi. O'zbekiston ham yoshlar mamlakati. Bu yerda ta'lim rivojlanyapti. Tabiiyki, O'zbekiston ham rivojlanishda davom etadi. Ayniqsa axborot texnologiyalari sohasida juda ham katta yutuqlarga erishishiga ishonaman. Kelajakda O'zbekiston va Koreya Respublikalari ta'lim va axborot texnologiyalari sohalarida hamkorlik qilib, ikkala davlat ham bir qancha yutuqlarga erishadi degan umiddaman.